Farg'ona viloyati Quva tumani Yangichek mahallasidan ko'pchilik qulpinaychilar qishlog'i deb ataydi. Sababi bu yerda mart oyining oxiridan boshlab iyun oyiga qadar qulpinay aholiga yetkazib beriladi. Uning xaridorlari ham tayin. Mamlakatimizning turli hududlaridan keladigan sotuvchilar har kuni manzilning o'zida yangi uzilgan mevani olib ketadilar. Kunlik ishga chiqqan bizning aholimiz juda yaxshi pul topadi. 70 ming, 80 mingdan kuniga ishlashadi. Mavsum ishchilarimiz. Ertalab ko'cha chopib mavsumiy bir ish bilan chiqqan bo'lsa 70 ming 80 mingda ishlayman deb. Kechki payt qulpinoyni teradigan paytgacha u pulni ham oladi. Bu bilan ikkilamchi daromad kirib kelyapti oilaga. Azizaxon aya Xoliqovani bor yo'g'i 3 sotix tomorqasi bor. Ko'p yillardan beri qulpinoy ekadi. Har yilgi daromad esa 5 million so'mdan oshadi. Bu yil ayaga kelini ko'makchi bo'ldi. Bir kunning o'zida shu kichik tomorqasidan 35-40 kg yaqin qulpinoy teriladi. Kunlik daromad esa 300 ming so'mdan oshadi. Xaridorlarning o'zi qulpinoy olish uchun xonadonga kelishadi. Bozorga chiqish shart emas deydi Azizaxon aya. Ko'chadan yashiq olib kelishib qo'yadi. Biz shunga terib, xalqimizga doim tayyorlab yetkazib berib turibmiz. Biz bundan xursandmiz. Topiladigan daromadlarimizni yaxshi kunlarga sarflaymiz. To'ylarga, imoratlarga, bolalarning o'qishiga, xullas hammasini yaxshi kunlarimizga sarflaymiz. Dirshoda Pazizovani esa 10 sotixlik yeri bor. 20 mingga yaqin qulpinoy ko'chatlari ekilgan yerdan olinadigan daromad yaxshigina. Yangi uy solishga, farzandlarning kamchiliklarini to'ldirishga hammasiga yetadi. Opa qulpinoyni katta navidan ekkan. Bu degani harakat 2 baravar. Bir kunda teriladigan qulpinoylar esa 70 kg'dan oshadi. Qulpinoyimizni sorti Kobra. Ha, hozir shu kungacha kun ora teryapmiz. 70 kilo, 80 kilodan teryapmiz. 14 ming so'mdan sotyapmiz hozirda. Daromadlarimiz yaxshi, Xudoyga shukr. Hayotimiz farovon. Qishloqdagi eng katta dala, qulpinoyni turli navlari o'stiriladigan manzil bu Abdurasul Hasanovniki. 5 gektardan ko'proq yeri bor. Bu yerning 1 gektardan ko'prog'i qulpinoylar uchun ajratilgan. Har kuni 10-15 tadan ko'proq qishloqdagi ayollar qulpinoy terish, ularni saralash uchun keladilar. Navbat kutib turadigan xaridorlar ham ko'p. Bir kunning o'zida 25 tonnaga yaqin qulpinoy mana shu qishloqni o'zida terilar ekan. Eng avvalo mana shu qulpinoylar o'zimizning ichki bozorga va shu bilan bir qatorda tuman hokimligining ko'magi bilan qo'shni Qirg'iziston, Tojikiston respublikalariga eksport qilinmoqda. Har birta nimalarda mana pandemiya davrida nazorat postlari tashkil etilgan. Bu nazorat postlarida albatta maxsus nimalar o'tkazilyapti, dezinfeksiya ishlari amalga oshirilyapti. Shuni shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchi edimki, o'sha bozorni ta'minlashga, u faqat uni ichida harakatlanishga emas, tuman hokimligi tomonidan faqat o'sha postdan o'tib turib, o'sha tumanni yoki o'sha viloyatni bozorini oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash uchun ruxsatnomalar va ma'lumotnomalar berildi. Mart oyi boshida qadalgan qulpinoy ko'chatlari rivojlanib, meva berishni boshladi. Qulpinoy mavsumi tugagandan so'ng dukkaklik mahsulotlarga navbat keladi. Uning o'rnini esa kuzgi tuzlamabop podiring egallaydi. Shu zayl tomorqadan yil davomida hosil olinadi. Ahror Ziyodov, Rustam Abdullajonov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.